Pokistonda O'zbekiston prezidenti haqida Shavkat Mirziyoyev uzoqni ko'ra biladigan davlat arbobi deb nomlangan kitob nashr qilindi. To'plam Islomoboddagi Global va strategik tadqiqotlar markazi tomonidan O'zbekiston elchixonasi bilan hamkorlikda nashrga tayyorlangan. Tashqi ishlar vazirligida uning taqdimoti bo'lib o'tdi. To'plamga Pokistonning taniqli ekspertlari, olimlari va yosh tadqiqotchilarining 14 ta tahliliy maqolasi kiritilgan. Yangi to'plamda O'zbekiston prezidenti tashabbusi bilan amalga oshirilayotgan ijtimoiy-iqtisodiy islohotlar va demokratik o'zgarishlar natijalari, davlat rahbarining konstruktiv tashqi siyosati, mintaqaviy va global ahamiyatga molik g'oyalari tahlil qilingan. Shu bilan birga Toshkentda o'tkazilgan Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy bog'liqlik, tahdidlar va imkoniyatlar xalqaro anjumanida Shavkat Mirziyoyev ilgari surgan 10 ta tashabbus mazmun-mohiyati ochib berilgan. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev so'nggi 5 yil mobaynida muvaffaqiyatli tashqi siyosat olib bormoqda. 2021-yilning iyul oyida o'tkazilgan xalqaro anjumanda Markaziy va Janubiy Osiyo bog'liqligi bo'yicha tashabbuslarni ilgari surdi. Uning bu tashabbuslari Pokistonda juda mashhur. Sizning prezidentingiz Markaziy va Janubiy Osiyoga to'g'ri yo'nalish bergan yetakchidir. Kitobning birinchi qismida prezident va uning siyosati haqida yozilgan. So'nggi 5 yilda o'zining xalqi uchun qanday ishlarni amalga oshirganligi ta'riflangan. Ikkinchi qismi esa O'zbekistonning muvaffaqiyatli tashqi siyosatiga bag'ishlangan. Yurtingiz nafaqat Markaziy Osiyo, balki butun dunyoga tanildi. Kitobning 3-chi qismida aynan Shavkat Mirziyoyevning Markaziy va Janubiy Osiyoni bog'lash haqidagi tashabbusi yoritilgan. Xolid Taymur Akrom tahliliy maqolalar kitobini Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Furqat Siddiqovga topshirdi. U Pokiston keng jamoatchiligi O'zbekiston prezidentining islohotchilik siyosatiga katta qiziqish bildirayotgani hamda uni chuqur o'rganayotganini ta'kidladi. Furqat Siddiqov ushbu to'plam Pokiston ijtimoiy-siyosiy va ekspert tahlil doiralari vakillari hamda dunyo hamjamiyatidagi yangi O'zbekistonga bo'lgan katta qiziqishni ifodalashiga alohida to'xtaldi. Unda kitob chiqishni o'zi va Pokiston yetuk ekspert tomonidan unaqa bir chuqur analizga ahamiyat berishlarining o'zi shu O'zbekiston tomonidan ilg'or surilayotgan tashabbuslarga bo'lgan qiziqish va uni qo'llab-quvvatlash hisoblanadi. Pokiston bosh vaziri Imronxon janoblar ham shaxsan o'zlarini bir necha bor chiqishlarida ham aytdilarki, Termiz, Mazari Sharif, Qobul, Peshavar temir yo'li bu mintaqani o'zgartiradigan loyiha bo'ladi. Bu tarixiy loyiha. Bu mintaqani faqatgina o'zaro bog'liqlikni kuchaytirmaydi, balki bu o'sha Imronxon janoblar aytgandek madaniyat va bilim koridori bo'ladi deb tan olishyapti. Men o'ylaymanki, to'plamni chiqishi ham Pokiston tomonidan bo'layotgan shu O'zbekiston bilan Pokiston o'rtasidagi hamkorlikka va shu mintaqadagi O'zbekistonning ochiq pragmatik siyosati tufayli mintaqada hosil bo'lgan hamkorlik ruhini bir ramzi sifatida ko'rsak bo'ladi. Kitob O'zbekiston prezident Shavkat Mirziyoyevning ischil rahbarligi davrida O'zbekiston tashqi siyosati yo'nalishlari, Markaziy va Janubiy Osiyoning mintaqaviy o'zaro bog'liqligi, prezident Shavkat Mirziyoyevning buyuk tashabbusi deb nomlangan qismlardan iborat. Undagi tahliliy maqolalar bundan avvalroq Pokistonning yetakchi gazeta va jurnallari, ularning veb-saytlari, tahlil markazlarining maxsus risolalarida chop etilgan.